Rossiya Tergov Qo'mitasi Il-76 uchog'i qulagan joydan yangi videolarni e'lon qildi. Lekin bu tasvirlar ochiq qolayotgan ko'plab savollarga oydinlik kiritgani yo'q. Moskva Belgorod yaqinida Il-76 uchog'i Xarkov viloyati hududidan uchirilgan raketa bilan urib tushirilganini da'vo qilmoqda. Rossiya tomoni jo'yali dalillarni keltirmasdan uchoq bortida Ukrain asirlari bo'lgan demoqda. Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy Belgorod viloyatida Il-76 halokatiga izoh berar ekan Kiyev xalqaro tergov o'tkazilishini talab qilishini aytdi. Ukrayna qurolli kuchlari bosh shtabi ma'lumotiga ko'ra Rossiya bir necha yo'nalishda hujumga o'tgan eng qaqshatqich janglar yana Avdiivka, Mariinka va Kupyansk yaqinida kechmoqda. Ukrainaga urushning 703 kuni xronikasi bilan men Hurmat Bobojon, assalomu alaykum. Rossiya Tergov qo'mitasi Belgorod viloyatida Il-76 harbiy transport uchog'i qulagan joydan olingan deb aytilayotgan yangi tasvirlarni e'lon qildi. Rossiya tomoni iddaosicha qurbonlar jasadlarida Ukrain belgilari aks etgan tatuirovkalar bo'lgan. Videoda tatuirovkalarning tasvirlari xiralashgan. Ukraina rasmiylari bu xabarga izoh bermadi. Boshqa versiyaga ko'ra, samolyot almashtirilishi kerak bo'lgan asirlarni emas, balki o'q-dorilarni, raketalarni olib ketayotgan bo'lgan. Ba'zi ekspertlarning ta'kidlashicha, urib tushirilganida Il-76 bakada qolgan yoqilg'ining portlashi paytida qurbonlarning jasadlari butunlay yo'q bo'lib ketishi kerak edi. Xususan 2016 yilda Rostov Donda halokatga uchragan Boeing 737 halokatidan keyin birorta ham katta bo'lak jasad topilmagandi. O'shanda samolyot deyarli vertikal burchak ostida uchish-qo'nish yo'lagiga qulagandi. Rossiya Federatsiyasi Tergov qo'mitasi ayni paytda yana bir videoni e'lon qildi. Unda gumon qilinayotgan mahbuslar halokatga uchragan samolyotga o'tirayotgani aks etgan taxminan 1 daqiqa davom etadigan videoda uzoq masofadan olingan tasvirlar mavjud. Unda qor bilan qoplangan aerodromda turgan samolyot va unga yaqinlashib kelayotgan avtomobillar karvoni tasvirlangan. Videoning ikkinchi qismida samolyot kattaroq ko'rinishda ko'rsatilgan, uning atrofida avtomobillar va odamlarning ayrim harakatlari seziladi. Videoning sifati odamlarning mashinadan samolyotga o'tishini aniqlashga imkon bermaydi. Videoning qayerda va qachon tasvirga olinganini aniqlash imkonsiz. Ukraina rasmiylari samolyotda ukrainalik harbiy asirlar bo'lgani haqidagi iddaolarni tasdiqlamayapti. Kiyev hodisa yuzasidan xalqaro tekshiruv o'tkazilishini talab qilmoqda. Ukrainaning asirlar bilan almashish bo'yicha koordinatsiya shtabining ma'lum qilishicha, Rossiya almashtirilishi kerak bo'lgan 65 harbiy asir ro'yxatini Kiyevga topshirgan. Lekin bu odamlarning qarindoshlari Rossiya manbalari tarqatgan kadrlardan o'z yaqinlarini aniqlay olmaganlar. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Moskvani ukrainalik harbiy asirlar hayoti bilan o'ynashayotganlikda aybladi. Rossiyaning Il-76 rusumidagi harbiy transport uchog'i 24 yanvar kuni Belgorod viloyatida halokatga uchragandi. Rossiya tomoni iddaosicha Kiyev urib tushirgan uchoq bortida 65 nafar ukrainalik urush asiri, rossiyalik 6 ekipaj a'zosi va 3 nafar rus qo'riqchisi bo'lgan va ularning barchasi o'lgan. Очевидно, що росіяни граються із життям. Ruslar ukrainalik mahbuslarning hayoti, ularning oilalar va jamiyatimiz hissiyotlari bilan o'ynashayotganini ko'rib turibdi. Samolyot halokatini inobatga olgan holda imkon qadar barcha aniq faktlarni aniqlamoq kerak. Bu Rossiya hududida, bizning nazoratimizdan tashqarida sodir bo'ldi. Rossiya rasmiylari Ukrainani Il-76 harbiy transportini qasddan urib tushirganlikda ayblamoqda. Moskvaning da'vo qilishicha, ukrainalik asirlar ayirboshlash maqsadida olib ketilgan bo'lgan. Ukraina harbiy razvedkasining aytishicha esa bu gal o'zlaridan havo hududi xavfsizligini ta'minlash so'ralmagan. Ukraina harbiy razvedkasi vakili Andrey Usov Rossiya harbiy transport uchog'i halokatga uchragan kuni Belgorod viloyatida Rossiya havo hujumidan mudofaa tizimlari faol ishlaganini aytadi. Kiyev Rossiyadan samolyot urib tushirilgan havo bo'shlig'ida hujumlardan tiyilish bo'yicha hech qanday so'rov olmagan deya qo'shimcha qiladi Usov. Shu kuni ikkala tomon ham uchuvchisiz uchish apparatlaridan faol foydalandi. Ukraina razvedka uchuvchisiz uchoqlari, Rossiya kamikadze dronlaridan. Rossiya xabarlari Rossiya havo hujumidan mudofaa tizimi Ukraina dronlarida ishlaganini tasdiqlaydi. Bu Rossiyaning xalqaro miqyosda tan olingan chegaralar ichida deyarli 2 yildan beri davom etayotgan urushning eng halokatli voqeasi bo'ldi. Rossiya Ukrainani asirga olingan 65 nafar ukrainalik askarni olib ketayotgan Rossiya harbiy transport samolyotini asir almashish uchun ataylab urib tushirganlikda aybladi.
Samolyot Belgorod viloyatining Ukraina bilan chegaradosh Yablonova qishlog'i yaqinida urib tushirilgan deb iddao qilinmoqda. Il-76 uchog'i askarlar, yuklar, harbiy texnika va qurollarni tashish uchun mo'ljallangan. Voqea joyi yaqinida mahalliy aholining aytishicha, samolyot osmondan qulashidan oldin ikkita portlash ovozi eshitilgan. Rossiya Mudofaa vazirligi uning radar operatorlari samolyot urib tushirilgan paytda ikkita Ukraina raketasi uchirilganini aniqlaganini tasdiqladi. Ukraina Rossiya harbiy samolyotining urib tushirilishi bo'yicha xalqaro tergov o'tkazilishi uchun barcha imkoniyatlarni ishga soladi, dedi mamlakat inson huquqlari bo'yicha ombudsmeni. Moskva Kiyevni uni ataylab urib tushirganlikda ayblaganidan bir kun o'tib, Rossiya samolyotining urib tushirilishini terrorchilik harakati deb baholadi. Kremlning aytishicha, hozircha hech kim bu voqea mahbuslarni almashtirishga qanday ta'sir qilishini ayta olmaydi. Ukraina harbiylari 27 yanvar kuni erta tongda Ukraina qo'shinlari va bosqinchi Rossiya kuchlari o'rtasida so'nggi 24 soat ichida 98 ta jangovar to'qnashuv bo'lib o'tgani va Rossiya ham bir necha bor raketa va havo hujumlarini amalga oshirgani tinch aholi orasida qurbonlar bo'lganini bildirdi. Tinch aholi orasida halok bo'lganlar va yaradorlar bor, dedi Ukraina harbiylari bosh shtabi o'zining hisobotida, biroq qurbonlar haqida qo'shimcha ma'lumot bermadi. Bosh shtab ma'lumotlariga ko'ra, Rossiya kuchlari Ukraina qo'shinlari pozitsiyalari va aholi punktlariga 8 ta raketa va 4 ta havo zarbasi bergan hamda raketa salvo tizimlaridan 78 marta hujum uyushtirgan. Hujumlarda Eronda ishlab chiqarilgan Shahed dronlari va Iskandar ballistik raketalardan foydalanilgan. Byulletenda aytilishicha, Rossiyaning so'nggi zarbalari natijasida bir qator ko'p qavatli turar joy binolari, maktablar, bolalar bog'chalari, savdo markazlari va boshqa fuqarolik infratuzilmalari vayron bo'lgan. Chernigov, Sumi, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Zaporojye, Dnepropetrovsk, Kherson, Nikolaev viloyatlarida 120 dan ortiq aholi punktlari artilleriyadan hujumga tutilgan, deyiladi kunlik hisobotda. Boshlab shuningdek, Ukraina himoyachilari Donetsk viloyati sharqidagi Avdiivka, Bakhmut, Marinka va Kupyansk kabi 8 yo'nalishda Rossiyaning o'nlab hujumlarini qaytarganini bildirdi. Kiyevda prezident Vladimir Zelenskiy urushdan vayron bo'lgan mamlakatda biznesga yordam beradigan ikkinchi organ tashkil etilishini e'lon qildi. 26 yanvar kuni kechki tungi video murojaatida Zelenskiy Ukraina iqtisodiy platformasi korxonalariga Rossiyaning qariyb 2 yildan beri davom etayotgan bosqinidan kelib chiqqan qiyinchiliklarni yengishda, ularni bartaraf etishda yordam berishini aytdi. 23 yanvar kuni Zelenskiy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha kengash tuzilganini e'lon qilganda, uning aytishicha, u mamlakat iqtisodiyotini mustahkamlash va tartibot idoralari bilan bog'liq masalalarga oydinlik kiritishni maqsad qilgan har ikki organni tashkil etish haqidagi farmonlar 26 yanvarda e'lon qilindi. 2022 yil fevralida Rossiya mamlakatga bostirib kirganidan beri Ukraina iqtisodiyoti ko'plab sohalarda tanazzulga yuz tutdi. Kiyev ko'p jihatdan g'arb hamkorlarining xalqaro yordamiga tayanadi. Ukrainalik model Karolina Shino Miss Japan go'zallik tanlovining g'olibi bo'ldi. Unga Yaponiya go'zali toji kiydirilishi, yapon bo'lishini nimani anglatishi va yapon sohib jamoli tarix haqidagi bahs munozaralarini uyg'otdi. Tashqi ko'rinishim yaponlarga o'xshamasa-da, men o'zimni yaponiyalik hisoblayman. Lekin aytishim kerakki, tashqi ko'rinishim atrofida turli gap-so'zlar bo'ldi. Aslida tashqi ko'rinish emas, men o'zimni kim deb hisoblashim muhim. Ukrainada tug'ilgan va tashqi ko'rinishi yevropalik bo'lgan 26 yoshli model Yaponiyada 20 yildan ortiq yashab keladi va fuqarolikka qabul qilingan. Yillar davomida Yaponiya tug'ilish darajasi dunyoda eng past davlatlardan bo'lib kelmoqda. Aholi sonini oshirish uchun chet elliklarga eshiklarni yanada kengroq ochmoqda. Bugun yanashilar Ukraina va O'zbekistonda bo'layotgan voqea hodisalarni Ozodlik sayti va tarmoqlardagi kanallarda kuzating. Bu video ostiga like bosing va uni tarmoqlarda ulashing. Xayr, sog' salomat bo'ling.